Men senlarga nima degandim? Kaltakxo'rlar! Qo'noq keldilar. O'zi bitta bitta tashladik. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Yer cho'milmay, it bola, kir uyga. Ey, bo'llaring, tez tez yerlar chopiq qil. Ha, qilolmiz-ku. Tezlashlaring, g'azilla, g'azilla, bo'l, tez tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, cho'milishib sota olamiz. Ket, давай. Давай, shunday qilamiz. Ona, ishlar qilib bo'ling, hamma yo'g'imiz chang bo'lishunga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bolam. Yo, siz ovora bo'lmang, biz ariqqa borib bitta bitta tashlab. Rahmat, maza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha. Tangimni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona, akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga.